Hamaga salom, assalomu alaykum. Xabarlaringiz yaxshi, lablab abonam yaxshimi? Yaqinlaganingizda alangali salom, anchadan beri video qo'yolmadim ular uchun. Mana bugun uydan chiqib, uyimiz oldida ismi g'alatiroq bitta tog' bor, tog' tepasida temple bor. Mana buddistlar chiqib ibodat qiladi. Bir marta chiqqandim, lekin videoga ololmaganman. Yana endi yana bir marta chiqishga urinib ko'raman. Videoga ham olaman, bo'lsa. Unda sizlarni ham ko'rishlaringizga bir qanaqadir sababchi bo'lishga harakat qilib ko'raman, nasib bo'lsa. Unda boshladik. Bu safar qiziq bo'ladi, rostdan qiziq bo'ladi. Xullas, mana shunaqa yo'ldan hali 2 soat yurishimiz kerak. To'g'ri, odam biroz charchatadi, lekin atrof havo jinjitlik. Ha, mayli. Bu yo'l bo'lsa, qaraqadir ziyorat bo'lmoqchi bilmadim, chunki buddistlar ko'p kirib ketadi mana shu yerda. Ibodat ham qilishadi, bu ham yo'qda. Keyin ularni qanaqadir emblemasi ham bor mana. Mana Gitler emblemasiga o'xshagan. Hali hali mazil undan biri ham bosib o'tmadi, lekin odam bo'lib qoldi. Juda ham qiyin, chunki tepalikka qarab chiqadi odam. Oyoqlarga qiyin biroz. Yuk oyoqqa tushadi. Mashina bo'lsa yaxshi, mana bunaqa ketaveradi mashinada. Men birinchi marta kelganimda bu yo'lda hech qanaqa mana bunaqa tosh yo'llar yo'q edi. Yangilik qilishga albatta juda ham mashaqqatli bo'lgan. Oson emas mana bunaqa tosh yo'llar qilish tepagacha. Endi huzur ana nafas olish ham qiyin bo'lib boradi endi tepaga chiqqan sari. Havo bo'lsin ya. Chunki pastda biroz boshqacha bo'yi ko'rsatdim. Adashmasam o'zi 200 metrmi, 300 metrmi? Bu yerdan baland tavzi. Ketamiz. Bu mana bu yerda suv. Pastimizdan shahar ko'rinib turibdi. Ko'rib turganlaringizda atrofni tog' o'rab olgan, hamma yoqda. Hozir shu ketishda sekin-sekin mana shu tepalikka chiqishimiz kerak edi. Mana bu yoqda. Mazza qilishlarini qarang. Oh, Tolijonga o'xshab qala tashakkalaydi. Tolib aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Buni qarang ularni. Tinch, sokin. Ma, asoy umid qilaman, sizlarga yo'qotdi. Bugungi ekskursiyamiz. Yo'lda asosan yosh kattalar chiqadi, ko'pincha. Mana ko'rishinglar mumkin, menga o'xshagan yoshlar. Endi mana bunday yoshmasman, lekin mana meni yoshimdagi odamlar juda ham kam. Hassacha bilan sekin-sekin. Yaxshi, sog'liq uchun juda ham yaxshi. Juda ham chiroyli. Degancha bularni o'zini ruxsatsiz kameraga tushirib qo'yish. Yana qonuniy javobgarligi ham bor, lekin bungacha bormaydi, lekin biroz odobsizlik. Bizlarga farqi yo'q. Mana toshka. Thank you.
vaxtın bugün? Ob havayam yaxşı 2 dekabr. Pasladım abi. Tornaydı. Hadi ham var mı ki? Ob hava ne kadar toka çıkışı falan. Karşımaz bize gel. Acıl topuma. Plaza gasnisa mana plaza gasnisa yo'li bu yerda qurilgan shuni pastlab zamiz endi bilaman qizig'i yo'q lekin ko'rmishda mana shu yerdan qayerda o'tib keldim 2 soatda <Ha. gülüyor>
Hamaga salom silovlayanaman imbus deb boshlasam chiqdi. Yo lekin boshladim. Xudosan chiqib keldik. Yana o'tirib, ajib manzara bu. Mana hammasini ko'rishni tomayman, harakat qilaman. Mana shu yerda transport ishlar. Xullas shunaqa. Dam. Qiziqarli bo'ldi, zerikarli bo'lmadi. Bir o'zim chiqqan bo'lsam ham. Atrof. Tabiat. Jinjitli. Ishaga. Oyoqda qarab yurishga majburman. Shunaqa gaplar. Sizlar bilan yana yaxshi video bo'lib ko'rishguncha deb qolaman.